Gugurt shou davom etadi. Bizani gugurtimiz 5500 dollargacha ko'tarildi. Ko'ramiz, farg'onalik akalarimizni buni nimaga almashishar ekan. Ketdi. O, akalar kelishdi. Assalomu alaykum. Hormang, aka. Charchamaysiz. Aka, ismingiz nima? Azizbek. Nima ish qilasiz? Man Fabulous Oshxona qo'ymani asoschilaridan biriman. Aka, 5500 dollar. Nimaga almashtiramiz? Nimaga almashtiramiz? Nimaga? Nimaga? Nima? Dang'ir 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 Bir dang'ir. boshdan boshlayvering. Mayli, bir boshda. Farg'onada nimaga? O, ya lekin yetmaydi-ku bu. Mana o'zi to'rtinchisi. Yana kerak bo'lsa, Beshta. Nima bo'lyapti? Shu urib qo'ydi-yu. 4 17 Pro Max, bitta 17 Pro. Aka, bitta savol bering. 5500 dollarimizni shuncha telefonga almashtiryapsiz. Bunga necha pulingiz ketdi? 8300 dollar pul ketdi. Ay, nima bo'lyapti? Gugurt 8300 ga chiqib ketib qoldi. Aka, rozimisiz? Roziman. Gap bo'lishi mumkin. Akam nega jim turibdilar? Obunachilarga mana ikkita bizdan. Nima bo'lyapti? Farg'ona nima qilib tashlayapsizlar, aytinglar? Aktiv bo'lgan подписчик larga ikkita Redmi sovg'a qilishyapti. Buni qanaqa aniqlaymiz endi? Сразу mana shu videoni o'ziga komment yozish uchun like tang nima bo'ldi? Keling, men aytaman. Shu videoda komment yozinglar, eng ko'p like to'plagan ikkita obunachiga mana shu akalar tomonidan ikkita Redmi'ni o'ynab yuboramiz. Ya'ni ikkita g'olib bo'ladi. Endi an'anaga muvofiq 4 ta 17 Pro Max va bitta 17 Pro'ni Namangan nimaga almashtirar ekan? Biz ertaga yoki indinga Namangan yo'lga chiqamiz. Storieslarni kuzatib turinglar.